أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف: المسألة الخامسة: وأما التوقيت مشاهدة öteki mesih kılışının qanchalik vaqti var? Vaqt belgilash deydi. Yani hal lil meshi vaqtun muhaddad? 3 gün mü ya 1-3 gündüz mü? Fa innal fuqaha aydan ikhtalafu fi. Fara'a Malik anna zalika gayra muvaqqatin. İmam Malik onun vaqti yo'q. Bir kivagancha sammay mesih qilyapsiz bo'ldi. Tayammum shunda deb qaraydi o. Tayammumni bir tayammum qilib olsa necha namozni nima o'qildi degandek. وأن لابس الخفين يمسح عليهما ما لم ينزعهما أو تصيبه جنابة. Ya junub bo'lib qolmasa yoki selvatmasa masih qilaverdi dedi. Bu İmam Malikninki shu mashhur qarashi bo'lsa kerak. Yani başka bir qarashda vaqti bor debdi. Yani bir qarashda musafir bilan hodirning farqi bor debdi. Ayrimiz debdi. Ve zahaba Abu Hanife ve Şafii ila anna zalika muaqqat. Bu da vaqti bor deb qarabdi. Ama bu ish kelolmamas, ko'pchilik olimlar shunda deb qaraydi. Sabildimmi? Ko'p sabildi shunda qarashdi bo'ladi. والسبب في اختلافهم اختلاف الآثار في ذلك. Bu ixtilofning sababi mushaqt kelgan hadislarni. Bu hadisni athar deb ishlatiladi ekan bu kitobda. Amaliyotda ba'zilarning uslubida farq bor. Athar deganni sahabining deb so'zlari sherikatlarga yoki mavquf hadisni marfu qilishadi. وذلك أنه ورد في ذلك 3 أحاديث منها. أحدها حديث علي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم şu öteki mesih kılışının gibi o mu? Küçük gündüz belgilep bade deydi musafirga. Muqim kişiye bir küçük gündüz. Bu Sahih Müslim'deki hadis ki. والثاني حديث أبي بن عمارة أنه قال: يا رسول الله أمسح على الخف وتكلم مسح دمان عادل. قال: يوما؟ قال: نعم. ويومين؟ قال: نعم. قال: و3؟ قال: نعم. حتى بلغ 7. ثم قال: امسح ما بدا لك. 7 gün geçe qilsam bulamdı diye beribdi oxiri. Sen xoliqingcha masih qilib ol. Qancha vaqt bo'lsa demakchi. Xarajahu Abu Dawud va Tahawi. والثالث حديث صفوان بن عسال قال: كنا في سفر فأمرنا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة. Junub bo'lib qolmaganlar tilam 3 gündüz öteklerimizni sammay masih qilaverishga buyurdi dedi. Walakin min bawlin, yani walakin la nanza'ha min bawlin aw nawmin aw ghayatin demek. Ma isida siljumaymiz. Janabat olsam salamiz. Ma'noda odatda sanmaymiz. Qultu ibn Rushd: amma hadith Ali fa sahihun kharajahu Muslim. Amma hadith Ubay ibn Umara faqala fihi Abu Umar ibn Abd al-Barr innahu hadithun la yathbut wa laysa lahu isnadun qa'imun. Bu hadis aciz debdi. Hadisning hukmini ko'pincha anima ulamoning qarashlarini shu Abu Umar ibn Abd al-Barrning istizkar degan kitobda oldi ekan. Şu kitaptan nakl kıldı ki. وَلِذَٰلِكَ لَيْسَ يَنْبَغِي أَنْ يُعَارَضَ بِهِ حَدِيث Ali. Şuna Ali Rezala'nın ashey hadisiga qarshi qolmaydi dedi. وَأَمَّا حَدِيثُ صَفْوَانِ بْنِ عَسَّالٍ فَهُوَ وَإِنْ كَانَ لَمْ يُخَرِّجْهُ الْبُخَارِي وَلَا مُسْلِمٌ فَإِنَّهُ قَدْ صَحَّحَهُ قَوْمٌ مِنْ أَهْلِ الْعِلْمِ بِحَدِيثِ التِّرْمِذِي. أهل العلم بالحديث أسلمش. Senin kide qanday ekan? Bilhadis. Bizden kide bihadis deb. Nima hadis olimlaridan ba'zi buni saydab qaragan. Bularning ichida Tirmizi va Abu Muhammad ibn Hazm. İmam İbn Hazmni demakchi o'dang. Az-Zahiri. Nima? Mahallaning muallifi. Demak, Safvanning hadisini ba'zi hadisshunoslar saydab qaragan. وهو بظاهره معارض بدليل الخطاب لحديث أبي كحديث علي. دليل الخطابنا biz
mafhumul muhalafa degan. Bu qanday qarshi demakchi? Ubayninkida kundan boshqancha mafhum muhalafa. Yani onunla seriş gerek demakchi. Ubay namarninkida necha kun bo'lsa Safvan ibn Assalninki kunna fi safarin fa amarana alla nazak fa thalatha ayyam layalihinna degandan dalil xitob jihatdan 3 kundan boshqasi ruxsat qilinmaydi degan gap chiqdi. Hazrati Alining hadisimi shunga o'xshash. Yani 3 kun belgilanganga 3 kundan boshqasiga ruxsat qilinmaydi degan gap chiqdi. Dalil xitob jihatdan. Amaliyotda bu muarad degan gapi mishada to'g'ri bo'ldimi? Hozir bu yerda ikki hadis var. İkki hadisda hozir bir xil taarrud bor demoqchi. Safvan ibn Asalninki hadisi Alining hadisi bilan o'xshashadi. İkisi bir. Endi nimaning hadisi var? Ubay ibn Umarning hadisi var. Bu unda qarshi qolmaydi. Nima uchun? O aciz. Ma ikkisi sahih bo'ldi. İkisi bir taraf turdi hozir mana hadisning, tamam? Shunda. وقد يحتمل أن يجمع بينهما بأن يقال إن حديث صفوان وحديث علي خرج مخرج السؤال عن التوقيت. Demek hazır bu 3 hadis aldınızda. İkisi sahih, birisi aciz. Ma ikisi sahih hadisga hazır, ma birisi sahih hadis qarshi chiqdi deganda qaraz qildi hazır. Amaliyotda unda taarrud jamosmaydi chunki ikki sahih hadisni oldida bir aciz hadis kirib turolmaydi. Endi hadis Safvan va hadis Alida bunda ikkisi vaqt to'g'riliq so'ralganda biz nimada shunda dedik-ku, mafhum muxalafa masalasida fil g'anim as-saima zakat degan masalada saim emasda halab berib baqqan qo'yilda zakat yo'q deganlikni bildiramdi, bildirmamdi deganda deb o'tdi. Masalan, shu chaqda o'tloqda o'tlaydigan qo'yliga zakat kelamdi deb bir so'g'an bo'lsa, yayloqdagi qo'yliga zakat kildi deganligi u yoqda baqqan zakat kelmaydi deganlik emas. Deb bunda hozirmi shuni deb qilibdi. Musafir kishi 3 kun masjidga bo'lamdi deb so'g'an bo'lsa, musafir 3 kun masjidga bo'ldi dedi. Bu deganlik 4 kun qis bo'lmaydi, 5 kun qis bo'lmaydi deganlik emas. So'g'an savolga qartalin javob bergan demakchi. Demak, uning ortiqi yetganmaydi demakchi ma'noda. Va hadisi Ubay ibn Umar nassun fi tarki tawqit. Bunda hech qanday vaqt belgilanmagan nas deb turibdi. Lakin hadis Ubay lam yathbut ba'd. Demek bu aciz hadis. Fa'ala hada yecib al-amal bi hadisay Ali ve Safvan. Şu muayyenleşip gidemdi. İkisi hadis tursa bunu amal qilish kerak. Ve huwa al-azhar illa anna dalil al-khitab fihima yu'ariduhu al-qiyas. Dalil al-khitab demekte 3 günden ortiqqa bo'lmaydi degan. 3 kunla mas qilsa degan gap 3 kun ortiq qilmaysa degan dalil khitab ma. Bu dalil xitobga qiyas zitkildi debdi. Delil xitobga qiyas zitkab qoladi. Bu qiyas hozir xuddi tayammumni qiyas qilyapamdi. Tayammumni qiyas qilayotgan bo'lishi mumkin. Va huwa ana kawnu at-tawqit ghayr mu'athir fi naqd at-tahara. Qiyas hozirda u vaqt degan tarin sundirgan narsa emas. Tarin sundirgan narsa shu ma xarajana sabilayn masalan. Bunda biz aniq tarin sunduruvchi narsalarda navaqidulu degan narsa yo'qdi. Daha sonra vaqt bilan tarin sundirish yo'qdi. Buni zitkab qoladi dedi. Chunki navaqid degan shu tarin sundurgan narsalar. Lekin bu qiyos qarshi chiqib qoladi deyishin bu xuddi hadisning oldiga ra'yini taqib qo'yganda ko'rish bo'ldi. Dalil xitob bo'lsa ham-da, ishqi mantiq bilan munosabat kashu. Hadisning lafzi bilan munosabat. Ve bu qiyos toza udilganmaydi. Hadis bo'lgandan keyin dalil xitob qilishning o'rni yo'q-da bu yerda. Ya hozir qarshi taraf dalil xitob hisoblamas deb turib oldi. Dalil xitob nimada 3 kundan ortiq bo'lmaydi degan. Qarshi taraf 3 kundan ortiq bo'ldi dedi. Endi bu dalil xitobga bizning o'sha ikki hadisdan dalil keltirishni ojizlik uchun bu hadisda elinadigan hukmning qarshi hukmga qiyos zitkab qoladi deb turibdi. Qiyosni taqotidadir. Ya'ni 3 kundan ortiq masx qilishga bo'lmaydi desak, ya bu qiyos qilmaydi deb turibdi. Shu namarning hadisi qilsa ham bo'lgan masalan, ikki hadis bo'lgandan keyin Rasululloh deganda masalan salasata ayyaman va layalihinna lil musafir va yawman va laylatin lil muqim deb bu hadis bo'lganda masalan yana bir qiyos qilishning o'rni yo'q masalan. To'g'ri, hozir demakchi o'g'ini
Muşu 3 gün mesih kıldı ya ki 1-2 gündüz mesih kıldı degenden 3 günden artık yesang bulmaydı degan gap chiqamda chiqmamdi dedi. Ma ilm hadisni kuchlandirish uchun bular Hozir ya masalan yaylaqda o'tlaydigan qo'ylar zakat kildi dedi shunami. Uyda boqqan qo'ylar zakat kildi deganlik bo'lamdi. Bulmamdi mush so'zning o'zi. Musafir kishi 3 kun mesih qildi dedi. Unda hozir musafir kishi 3 kundan ortiq qilamamda, qilamamda. Demak, bu yerda hozir 3 kun ortiq qilanmaydi deganga, yo'q bu qiyosiyanda u tarif degan u mancha kunda sunudi yoki manchalik vaqt sunudi deydigan ish yo'q-da odatda. Bu gapga udilkanmidi. Bizning oldinimiz hadisdan dalil xitob hozir. Hadisning dalolati dalil xitob. Qarshi taraf 3 kun masqis bo'ldi deganga ma'qul keldi. Chunki u 3 kun, 1 oy, 1 yil ma'qul kelganiki 3 kunga albatta ma'qul. Biz hozir masalan 3 kundan keyingida talashdamiz. Davomga qiyosni olib chiqdi. Amaliyotda bizda hadis bir xil nas shaklda bo'lgan ekan. Hadisning dalil xitobini olamiz deydi. Chunki hadisning bizga hozir dalolat qilgan ahvoli dalala nasiy emas. Dalil xitobi. Bu bir xilliqa dalolatning bir xil darajasi bor. Nasositni zaten unda talash qilinmaydi. Dalil xitob bo'lgan ekan, unda sal tartishadi. Demak, bu jumhurning ko'z qarashi musafir kishi 3 kun sanmay masih qiladi. Normal hamda muqim tug'an kishi hech bo'lmasa kechda yatilgan vaqtida bir salab putni aramalda soldirib qila oladi. Safar qilgan kishi balki kechida yo'l yurib minib ketishi mumkin, avtobusda bo'lishi mumkin, salomlar qilishi mumkin. 3 kun degan ma'lum bir aralıqni besib aramal soldigan vaqtda keldim 3 kunda. Al-mas'alatu salisa ve amma şartul mashi alal khuffayn bunun şartı nima fa an takuna ar-rijlani tahiratayn bi tuhril wudu. Tartilib pokiz bo'lib bo'lgan holatda bo'lsa, ondan kiysak, bu holat kiygandan keyin uni tarat sunib ketsa, uni tartag'an chaqda usimas qilamiz. Demak, kiygan chaqda tarat bilan kiygan bo'lish shart. Va zalika shay'un mujman alayh. Demak, bu ijmo bo'lmasin. Nima uchun desam, unda hadisda aniq kelgan. Fa inni adkhaltuma tahiratayn. Tartim barchada kiygan bu bitakni. Ve qad ruwiya an ibn al-Qasim an Malik. Ibn al-Qasim'na kim degan to'q? İmam Malikning shogirdi. İmam Malik'ten ibn al-Qasim tarafından rivayet qilindi. Zakarahu ibn Lubaba fil Muntakhab. Ibn al-Qasim İmam Malik'ning shogirdi. İmam Malik'ning so'zlarini ibn al-Qasim rivayet qilib sahnunga deb qo'ygandan keyin sahnun shu kitob yozildi. Mudawwanalar. Bunda İmam Malik'ning qarashlari ko'pincha. Az bir qismi İbn Qasim o'zi javob berayotgan masala bo'lsa, uning so'zlari. Davomli kitobning mudavvana. Bevosita Imom Malik. Ya. Zakarahu ibn Lubaba fil Muntakhab dedi. İbn Lubaba bu şu Andalus alimlaridan Muhammad ibn Lubaba 300-yilda o'lib ketgan, 314. Şu Maliki mezhebining alimlari. Şu kitobda naql qildi Muntakhab degan kitobda. Balki mudavvanadan qisqartib yozgan kitob bo'lsa Muntakhabda. وإنما قال به الأكثر لثبوته في حديث المغيرة. İmam Malik'ten şu şaz bir qarashni, icma qarshi bir qaragan qarashni rivoyat qilib chiqdi. وإنما قال به الأكثر لثبوته في حديث المغيرة وغيره. Nima uchun bu yani asıl ko'pchilik deydi, hamma olimlar deydi hamda. Mush rivoyatdan boshqa rivoyatning hammada bütün olimlar şu şartni qo'ydi hozir. Nima uchun desa, hadis-ul Mughira va boshqa hadislarda kelganlik uchun deydi. İdarada yanzal khuffa anhu. Yani Mughira radhiyallohu anhu va o'taklarni tatitay deb qilsa Rasululloh yo'q, bo'l tatmay qo'y. Men buni tartim barchada kelgan dedi. Bu hadis aniq bo'lgan ekan, ijmo bo'lib qoldi buni. Faqala alayhisolatu vassalam da'huma fa inni adkhaltuma wa huma tahiratan. Tartim barchada kelgan buni. Tatmay qo'ygan dedi. Vel muhalif hozir mishada ash qarash, shaz qarash. İmam Malik rivoyat qilgan qarash. Ya'ni tarat barchada kelgan bo'lsa-mu,
Tartağınca şu masıklısı bulardı. Şu jişin ondadır. Hamala hadi tahara ala taharatul lugaviyye. Bu lügattaki pakizlik, meynetçilik yok. Bu bir şaltaq ya bir necaset bulmagan halatdan bolsa şu pakiz halatda kelgentim o tekni selip muqmisaqım buldu demekçi dedi hadisimiz. واختلف الفقهاء من هذا الباب في من غسل رجليه ولبس خفيه ثم أتم وضوءه هل يمسح عليهما. عند bayatın kısa icma olgan meseledir. İhtilaf olgan mesele nima? Başta tutun jiyop, ötkini kivelip bulap, andın tartın başka yerlerini tolujunu jiyop, andın kolunu jiyop kuttu. Oturapını jivelep, ötekini obdan kivelep, paytını siyogel. Obdan kivelip bulap, andın kopap, yüzüne kolunu jiyop, ne yaptı? فَمَنْ لَمْ يَرَ أَنَّ التَّرْتِيبَ وَاجِبٌ وَرَأَى أَنَّ الطَّهَارَةَ تَصِحُّ لِكُلِّ عُضْوٍ قَبْلَ أَنْ تَكْمُلَ الطَّهَارَةُ لِجَمِيعِ الْأَعْضَاءِ قَالَ بِجَوَازِ ذَلِكَ. Tertip bilen eliş şart emas, vacip emas. Dep qaragallar. Yana her bir a'zanınki tartı ayrım buldu. Başka bütün a'zanın tartı toluqlanıp bolğuça her bir a'zanın mı ayrım tartı toluqlanıp bolğan buldu dep qaragallar. Bular adamın unda qismi. Hemen ra'anna tertib vacib ve ennehu la tasih tarat. Onun aksi qaragallar yoq bo'lmaydi. Lem yücüz zalik. Nima uchun joiz emas? Chunki sen tartilding. Tartning onda tartibi bor-da, sen hozir tartib alding demoqchi. Va bil qawl al awwal qala Abu Hanifa. Tartib shart emas dedi-ku, vojib emas dedi shu Abu Hanifa. Va bil qawl al thani qala Shafi'i va Malik va Ahmad. Va Ahmad bin Bamshad. İlla anna Malikan lam yamna zalika min jihati at-tartib. Lekin Imom Malik buni tartib vojibdi degan jihatdan çeklemede bunu baş taraftan. Ennehu yara enne taharata la tucadu lil udu illa ba'de kemal cemiyet tahara. Bu taharat bir bütün narsa. Saç bütün taharat ap bolgandan keyin ondan her bir a'zanın taharati shu chaqda bo'ldi. Ama to'liq taharat ap bo'lmagan bo'lsang, her bir a'zanın taharati bo'lmaydi. Ve qad qala alayhissalatu vesselam ve huma tahiratan fa akhbara an at-tahara ash-shar'iyya. Bu tahiratan deganni biz oldidan şer'i taharetke apırmaz. Çünkü ma şeriatni bayon qilib beruvchining so'zi bo'lgandan keyin şey apırmaz. Fa akhbarana taharat ash-shar'iyya ve fi ba'd riwayat al-Mughira radiyallahu anhu idha adkhalta rijlayka fil khuf wa huma tahiratan famsah alayhima. Yani bazı rivoyatlarda putungni shu o'takka kirgizgan chaqda pokiz bo'lsa, taharati bor bo'lsa deydimi shuni. O'sha masih qilsam bo'ldi debdi. Va ala hadhihi al-usul yeteferra'ul cevap. Demek hazır biz bayan qilganmiz, ixtilof qilgan masala başka meselelerge nispeten ul bo'ldigan bir xil qoidadek cho'ng masala ma'lum. Ana masala. Uningdan boshqa nurg'un masalalar shaxlab chiqdi deydi. Masalan, fiman labisa ahadu khuffayhi ba'da ghasli ihda rijlayhi. Bir butun juplab bir o'takni kiyib, undan keyin bir butun jup bir o'takni kiyib qolsa, u cho'q debdi. Bu xuddi taharatni to'liq olibdi, boshdan tortib, tartib bilan olibdi. Lekin butun jup o'tak kiydigan chaqda butun jup bir kiyivelab, yani butun jup bir kiyivelab bunda qilibdi. Ba'zilar biz o'rtirib tartib qoldigan, ba'zi qo'l jizg'a ya tartalmizga. Nima qilgan chaqda odatda butun jup paypoqni kiyib, oyog'ini kiyib bo'lib, dastlab turib, endi bunda qilamiz. Shunga o'xshaydi ekan. Faqala Malik la yamsahu al-khuffayn. Yo'q, bu chaqdimi ishga o'takmas qis bo'lmaydi. Li'annahu labisun lil-khuff qabla tamam at-tahara. Chunki bu taharat to'liq ap bo'lgan chaqda andin har bir a'zoga taharatni bog'ildi degan bo'lg'achqa, bu bir puttiga o'takni kiygan chaqda uning taharati to'liqlanmagan. Taharat yo'q hisobda dedi. Bo'lmaydi. Va huwa qawl Shafi'i va Ahmad va Ishaq. وما أنه خرجك. وقال أبو حنيفة والثوري مزني والطبري وداود يجوز له المسح. البته bu buluş gereken de şunama يجوز له المسح. Bu bak tersleştirip tuttu mu bula bulmaydı o da. Çünkü onda kılıçta bir ihtiyaç var da şu bunda. Birini kiyip bir tutu destek durup ya ki bu öteki geldiğinde oldu bir kıyınçılık bazen. Yecuzu olmaz. Mesela Muzani
İmam Şafii'nin şagirdi. El-Muzani Nasır mazhabi mi? İmam Şafii'nin ki Ebu Yusuf'tek bunda şagirdleri Ebu Hanife'nin Ebu Yusuf'tek. Yecuzu lehul mesh. Mesqis bulavur bunda kegen ahvalda. Ve bihi qala cemaatun min ashabi Malik minhum Mutarrif ve gayruhu. Bu qarashni İmam Malik'nin bazı şagirdleri optu. Mutarrif mi şu İmam Malik'nin şagirdleri. Ve kulluhum ecma'u ennehu lev neza'al khuffal awwal ba'da ghasl ar-rijl ath-thaniya thumma labisa jaza lehul mesh. Birinci putunu juppulab, ötekini kiyip bulab, onu ikkincisini juppulab, qayta burun kiygan ötekini sağam bolsun meyli bulab dedi. Nima yanmasli ekan. Ve hal min şartil mesh alal khuffi alla yakuna ala khuffin akhara. Mesela bu hazır ala khuffi akhar dedi. Biz masa ya ötek kiysek kalaş kiyimiz go. Adeta ötekte işkini kiyish yok munda. Belki bazı milletlarda vardı. Lekin bizning turmushimizda adeta ötekning ustiga kalash kiyish var. Mushun demakchi. Bir ötek kiygan bo'lsa, keyin uning ustiga kalashdak bir narsa kiygan bo'lsa, demak sen tashqirqi ashu tashqirqi kalashqa mas qilsang bo'lamdi, bo'lmamdi. Boshqa bir ötekning ustiga kiyilgan ötek ya kalash bo'lsa mayli bo'lamdi, bo'lmamdi deydi. An Malik fihi qawlan. İmam Malik'ten işkil qarash var. Qawlan degandan nima bo'ldi? Bo'ladi, bo'lmaydi. Tamam, bo'ldi, bo'lmaydi degan qarash var deydi. Ma ala khufun akhar degandan ötekning ustiga hozir bu kalashni deydi biz. Kalash jurmuq degandek. Yani bir mazhabda jurmuq deb chiqadi o. Ve sebebul khilaf hal كما تنتقل طهارة القدم إلى الخف إذا ستره الخف كذلك تنتقل طهارة الخف الأسفل الواجبة إلى الخف الأعلى. Bu xuddamda asli putni yuyish kerakda. Putni o'ta qoplab turgandikan putning tarti yuyish yani nima qilishga o'ta masx qilishga o'tkelgan. Uning ustiga yana birisini qoplab olsak, uningdikisi masx qilish uning ustiga kalashga o'tkilamdi. Bizning yurtdagi muassisat ulamolar kalashning yerimiga o'takning yerimiga unda bilmas qilibdi-ku. Mesiga. Onda balki kalla saqish mumkin. Kalash tarix kirmaydi. Ne biraz ne bileyim ki İmam Malik'in kitabı başka namazlarınki Amaptı belki iş qarashdan shu amma mazhabning nimasini ifodalagan bo'lishi mumkin. Yoki bu boshqa mazhabning xilofini aslini ekanmagan bo'lsa, Ebu Ömer ibn Abdülber. Bu mu? Baş kitabını izlep ağır olup cimay şundan nakla koygan bo'lsin. Femen şebbahan nakla thaniye bil ula. Birinci standa ötkilgendikin putdan ötekka ötkilgendikin ötektin kalashqa ötkiladi o'xshash deb qaraganlar. Ejazal mashalal khuffil a'la. Ustidagi kalashqa masx qilishni joiz deb qaradi. O'xshamaydi deb qolgan, farq bor deb qolganlar joiz emas deb qaradi. Yani bunun o'xshash bunda o'xshash ko'takilg'a shu. Kalach balkin kalach qo'njisini ham yurgmaydi. Yoki o'shqini yurgmaydi. Al-mas'alatu as-sabi'a. Famma nawaqid hadhihi at-tahara fa innahum ajma'u ala annaha nawaqid al-wudu bi'ayniha. Yani shu o'takka mas qildingmiz. Mas qilgandan keyin o'takninki taharatini buzilgan narsa shundami? Taharatni buzganni narsalarimiz buzildi. Vaqtalafu hal naz'al khuffi naqidun li hadhihi tahara amla. O'takni silvatib qolsa bu taharat buzilamdi, buzilmamdi. Hozir bu taharatdan maqsad putning taharatmi yoki putun taharatmi? Putning taharati. Demak putning taharatini mush o'takni shunda silvatib qolsam putning taharati qechib ketamdi, qechib ketmamdi. Faqala qawmun in naza'ahu wa ghasala qadamayhi fa taharatuhu baqiya. O'takni sapto, lekin saplam g'ash yutibdi putini. Bu chaqda yani taharati ba'uldi dedi. Wa illam yaghsilhuma wa salla a'ada as-salat ba'da ghasl qadamayhi. Agar uni jumaylam namoz o'qigan bo'lsa, ya'ni sap bo'lgandan keyin namozni putni yupilab qayttiraydi dedi. Wa mimman qala bidalika Malik va ashabuhu va Shafi'i va Abu Hanifa. Jumhurdan qarshi ekan bu, إلا أن مالكا رأى أنه إن أخر ذلك استأنف الوضوء على رأيه في وجوب الموالاة. İmam Malik amtarın ağaqdan olmaydı. Yani karşı boyunca onu keçiktirip koysa juyishni. Ötekni saptı.
lekin yuvishni kechiktirib o'tibdi. Unda bo'lsa tahoratni qaytadan oldi ekan. Chunki muvala bo'lgangan bu tahoratdan hozir bo'ldi, ketdi demoqchi. Va qala qawmun taharatuhu baqiyatun hatta yuhdisa hadathan yunqidul wudu'a va laysa lahu ghuslun. Uni o'takni sasimi tahorat bağlardı. Çünkü tahorat sundirdigan bir ahvol bo'lmadi-ku. O putini yuvishmi kerak emas dedi. Va mimman qala bi hadal qawl Davud va Abi Layla. Bu ishkelar bunda da qoldi. Ammo amaliyotda bunda bo'lish kerak bu, ha? O'takni sog'andan keyin tahoratni burunni tatib bağlagandan keyin masx qilsam shuni davomiga hamda. O'takni sog'sam tahoratni bağlash kerak. Tahorat sizda salsa faqatdan tahorat bo'lib qayta olganki vaqtni ko'raman. Ya hozir mesela tahoratni barchaqda, mesela masx qilibdi deylar. Tahoratni bakan hozir. Bir yapıptı ağrıp ketdi ya qizib ketdi ya paypoq yengishmoqchi. Sasa keyin putni yusamaydi ekan. Yumg'an taqdirda u bo'lmaydi. Tahoratda asla yo'qaydi ekan. Ya hech bo'lmasa putni yuvgandan keyin o'qigan namozni qayta o'qitish kerak. Va qala al-Hasan ibn Hayy Hasan ibn Hayy shu Imom Abu Hanifaning zamonidagi Ibn Abi Laylaning zamonidagi unda mujtahid olimning birisi. İza naza khuffayhi faqad batalat taharatuhu. Öteki şunda silib qalsam taharat tugashdi dedi. Va bi kulli wahidin min hadhihi al-aqwal al-thalatha qalat ta'ifa min fuqaha at-tabi'in. Mush uch qarashning hammasi tabi fuqahalardan rivoyat qilingan. Va hadhihi al-masala hiya maskutun anha. Bunda aniq bir nas kelmagan. Bular islomning sababi halul mashal al-khuffayn huwa aslun bi zatihi fi at-tahara aw badal min ghasl al-qadamayn. Bu aşu ikki putni yuvishning o'rniga dasigan narsimi yoki o'z oldiga unda bir tahoratmi bo'ladi. Ya'ni ikki put o'takning ichiga chirkatgandan keyin yuvishning o'rniga dasigan narsimi dedi. Fa in qulna wa aslun bidatihi fatahara baqiya. O'z oldiga bir tahorat uslubi bu deb qalsak, tahorati babulaverdi. Tamam? Wa in nazal khuffayn kaman qut'at rijlahu ba'da ghuslihima. O'takni silvasimi tahorati babuldi. Xuddi putini yo'q bo'lganiga ikki put kesib ketganimning tahoratı bağıldı. Qan chiqib bu tahoratni buzib boshqa masala ekan, qan chiqmadi deyilmasdan. Gerçi kesibdi o'sha yerda shunda alam pak turibdi. Boshqa a'zolarining tahoratı burunqidek. Hozir puti yo'q hisobda yoki puti barcha tahoratı batdi. Shu tahoratni bilan o'zidan ketdi, lekin boshqalarning tahoratı ta'sir etmadi dedi. Va in qulna innahu badal yuyishning o'rniga sigan bir ishte deb qalsak, fa yuhtamal yuqal idza nazal khuf batalat at-tahara. Bir ehtimollik bormi? O'takni sab qalsa tahorat buzib ketishi mumkin. Va in kunna nashtaritu al-fawr. Darhol yuvasa mayli. Boshqa a'zoning tahoratda qechib ketmaydi dedi. Shunami? Va ihtimal an yuqal in ghasalahuma ajza'at at-tahara idza lam yushtarat al-fawr. Bunda ehtimollik bor dedi. Bu ikki putini yuvsa tahoratning o'rniga yana dassa va'da dedi. Tiz yumusimi? Tiz yuvishni shart qilinmasimi dedi. Hozir bu yerda shu o'takni sağgan hamon gachchi yuvasan tahorating bor. Gachchi yumay kechib qolsang tahorating yo'q deb shart qilinib chiqqan. Ammo bu bunda tizlam shunday yuvishni shart qilish o'takni sağgan chog'dan tortib bu ojiz edi. Va innama huwa shay'un yutakhayyalu. Fa hada ma ra'ayna nuthbitahu fi hadha al-bab. Bu aciz qarash da kalla kep qala ish bo'ladi. Amaliyotda fitrab turmaydi. Al-babu thalith fil miyah. Bu bak uzun masala ekan bu. Lekin murakkab masala. Uzun murakkab masala. Endi ma miyahga keldi. Boshqa mazhab kitoblarida miyahni boshda bahs qildi. Wal aslu fi wujub at-taharati bil miyah. Qawluhu ta'ala al-asl mishada nima? Ad-dalil ala wujub at-tahara demakchi. بالمياه قوله تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وقوله فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا وأنزلنا من السماء ماء طهورا bu ayetler su'dan tozalashning vojibligini bildirdi. وأجمع العلماء على أن جميع أنواع المياه طاهرة في نفسها مطهرة لغيرها. Bütün sunun türleri hemmisi üzümü pakiz, başkılığını pakizliğe alaydı o dedi. Bunda ittifak, icma var. İlla ma'al bahr. Fakat deniz suyuda bazı ihtilaflı var. فإن فيه خلافا في الصدر الأول شاذا. Dastlabki davrda yani Sabilning davrida demak. Sabilning davrida azg'ini bir ixtilof
bo'lib qolgan. Ya'ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As bu sahabalarning shunda dengiz suyida tartas bo'lmaydi degan qarashi bor ekan. Tazliyanmaydi dedi. Nima uchun desa, bir ojiza desago, inna tahta al-bahri nara va tahta an-nari bahra va tahta yetik sanagan. Shunda bu bo'lmaydi deb qarab ekan. Wa hum mahjujuna bi tanawul ism al-ma al-mutlaq lahu. Bu sumu su emasmi? Su. Undan ekan tartag'il bo'ldi deb bunda dalil qilindi dedi. Yana asar hadislar nima? Asar nima shada? Nima? Al-hadis al-marfu' الذي خرجه مالك وهو قوله عليه الصلاة والسلام في البحر والطهور ماؤه الحل ميتته. denizning suyu to'g'riliq nimada? Suyu pokiz dedi. Va huwa wa in kana hadithan mukhtalafan fi sihhatihi. Bunda sahihlikda ixtilof bo'lib qolgan hadis debdi. Ixtilof bo'lib qolsa ham bunda sahih degan qarash kuchli. Jiq kitobda rivoyat hadislar bor. Va huwa in kana hadithan mukhtalafan fi sihhatihi fa zahir ash-shar'i yu'addiduhu. Demek zahir ash-shar' mishad nima? Shu oyatlar. Shu oyatlar yani ma dediğo bo'ldi. Zahir. Ve kezalike ecma'u ala enne kullama yugayyiru. Ma mesel tugidi. Ve kezalike ecma'u ala enne kullama yugayyirul ma mimma la yenfekku anhu galiban. La yenfekku anhu galiban suda davamlı adette bo'lib turgan. Mesela leş buludu mesela. Beliq, kumutu deymiz. Bundan nasıl buldu o suda? Bu suda bundan nasıl halib bulanmaydigan nasıl bo'lib qolsa, bu suvni sal o'zgartib qo'ydi. Tamam? Rengi sal o'zgarishi mumkin, ta'mi o'zgarishi mumkin. Annahu la yasubu sifatu tahara. Bu narsalar suvning sal o'zgartib qo'ysa ahvolni, uning pokizlik sifatini yo'qotmaydi dedi. Ya'ni ular pokiz. O'zimi pokiz va tathhir yana boshqa narsalarni pokizlash quvvatini yo'qotmaydi. Illa xilafan shaddan ruya fil ma'il ajini an ibn Sirin. Bunda bu ittifaq var, lekin İbn Sirin'den şunda bir rivayet kelib qolgan deydi. Bu al-ma'il ajin yani uzun turib qolgan su. Uzun turib qolgan su. Bu belki boshqa narsani o'zi pokiz olsin, boshqani tozalamaydi deb qaragan bo'lishi mumkin Ibn Sirin. To'g'rimi? Muhammad ibn Sirin din kelgan qarashda bak uzun turib ketgan su. Mesela ko'lchakda turib ko'zladi masalan. Turibdi Brazil. Öyle su kaçırıp koyup başka yere ketken bolsak kim keldi? Mesela şu suda tartılış meselesinde özü pakizde qaragan bo'lishi mumkin, lekin tartag'ilmaydi degandek bunda qarashib. Va huwa aydan mahjujun bi tanawul ismil ma'il mutlaq lahu. Bunun qo'monimda do'li qo'ymas. Bu sumu su emasmi? Su. Undan tartag'il bo'ldi. Su degan ism shuni tushudi. واتفقوا على أن الماء الذي غيرت النجاسة إما طعمه أو لونه أو ريحه أو أكثر من واحد من هذه الأوصاف أنه لا يجوز به الوضوء ولا الطهور. Sunun üç süftünün birini yaki birden köprek süftünü özgertip etken nasıl olsa necaset düşüyor. Mesela bir suğun necaset düştü. Düşkendeki ya onun tamini, ya fırıkını, ya rengini özgertip kalsa. Ya ki rengi olan fırıkı. Yani biremez ki süftünü özgertip etsin elbette onun tartağıl bulmaydı o da icma var. Tartılış. Vudu. Ya vudu. Mesela gusülün bağ mesela. Necasetini farklı tazlaş var. واتفقوا على أن الماء الكثير المستبحرة لا تضره النجاسة التي لم تغير أحد أوصافه وأنه طاهر. Müstebhir gayet denizdeki cık su demekçi. Bunun necaset çıkıp kalsa bunun sütünü özgertmepti mesela. Çoğun kölçektek mesela. Su ambırdek. Bunun bir necaset çıkıp kalsa özgermeydi var mı? Sen bir istihara kılıp yaptı. Ya ki bir meyne nersini taşlaptı. Bu sunun sütünü özgertemeydi. Onun için bu yani pakiye yaptı. Demek hazır iki yerde ittifak geldi. Suğa necaset çıkıp gitip fakat hiç kanı sütü özgermese bir yoğun bir tunda mesela ya bir dasta bir su var. Bu da bir kanca azdır köptür ya bir tamçı olan bir necaset çıkıp gitti. Şu sunun tamını fırıkını rengini özgermeyendikken tardasak buldu. Hiç kanı necasetin alamet kalmadı bunun. Yani birisi cık suulap necaset çıkıp gitti. Bunun sütü özgermeyendikken bu mu pakiydi. Yukarı okşayken bu mu? Bu icma kılıngan mesela. Hem de ihtilaf nerede dese
6 meselede ihtilaf çıkıp kaldı. Bu 6 mesele başka nurgun tarmak meselelerine nispeten ul hesaplandıran meseleler. El-meseletul ula ihtilafu fil ma iza khalatatu necase ve lem tughayyir ahad awsafihi. Bir suğa necaset çıkıp gitti. Çıkıp gidip onun sübütünü özgertmedi için ama faqala kavmun ve tahirun sevan kana kesiran ev qalilan. Demek adır ittifak kâge yavatış ama kesiran olsa zaten ittifak kâge. Yani az olsa mı o menet olarak etmeyi doğru. Ve ihda rivayat an Malik. İmam Malik'ten kâgen bir rivayetken. Ehl-i Zahir'in muşkaraştı olaptı. Yani adır mesela köp suda ittifak geldi o tügüde. Adır az sunun gibi. Az talaşlar az suda. Az suda olsa mıydı? Hem mümkün kahir hem fuhur buluş ikisini. İki süpüten onun meselesi. Mesela bir tun var, kozu var öyle. Sonra bir necaset çıkıp gitti. Lekin süpütünü özgertmedi için ama çıkıp gitkendiğinden süpütünü özgertmegendiğinden bunun tartağıl bulamdı bulmamdı. Hiç başka durumu şu anda. Süpütü özgertmegendiğinden tartı vermez depti İmam Malik. Az olsun, köp olsun, kançılık olsun. Bir tun olsun, ya bir maşinesi olsun mesela. Bunların bazıları çıkmadı. Övünç. Ben bunu bazıları topladığımızdaydı. Bazıları övünçleri çıkardığımızda Övünçten o su yok bir kan ya bir şaltık yok neyse görse buldunuz mu? O soğuk zehir tesirlikli ve kalsan zehirli kalma. Östten... Ben çimin nasıl okşamaydı övünçken? Ya onu elbette başka sunun meydetki tesir ettirmez mi? Nemede mala nefesillaha sailede kan çıkandı çıkmadı. Kan çıkmaydı övünç. Devamlısı. Kan baş su yok ne çıkmaydı. Kan çıkmasından öyle. Ular orada. Çıkıyorsun sonuçta bir mal olmuyor aslında. Çıkmıyor zaman. Şimdi onların arıtken ben öyle yaptım. Yani bir mezhepten şunda ayrıydı şu. Akıdıgan kan yakımında nasıl banaysa yok nasıl ayrıydı. فقال قوم بالفرق بين القليل والكثير. Az köp sunun farkı var dep durdu. Kesirde ittifak var taşın ama demek az da bulmaydı o depti. فقالوا in kan qalilan kan necsen. Az suğa necis düşüp kesse bunun süftüne özgertmesi mi meynat depti. O İmam Ebu Hanife'nin karışı. Ve in kana kesiran lem yekun necsen. Köp bulup kesse zaten bunun ittifak gelgen. Ve haula ihtilafu fil hadd beynel qalil vel kesir. Demek az suğa necaset çıkıp ketip beşkanda özgürüş olması mı necis oldu diyen alimler ihtilaf edip kaldı üzerine. فذهب أبو حنيفة إلى أن الحد في هذا هو أن يكون الماء من الكثرة بحيث إذا حركه آدمي من أحد طرفيه لم تسر الحركة إلى الطرف الثاني منه. لم تسر يعني سرى يسريدنا. لم تسري. İmam Ebu Hanife'nin rıbta mesela bir küçük kölçek var. Kanlıki 5-6 metre kıldı şu öylek mesela. Bu ma tarafında kolumuzu lanssak A tarafımı davalg'ob, A tarafımı lappanşımaydigan bo'lsa, bunun uçup ketganda, uçup o'zgartmagandan ta'til rivasak bo'ldi debdi. Aslında qanchalik darajada Uni darajasidan Hanifi mazhabda 6-7 xil qarashlar bor. Hatta o'sha Abu Hanifaga hozir mansub qilgan mush qarashmi Abu Hanifaning qarashi emasmi? Hanifi mazhabning o'sha hisob qilingan qarash ko'chlab kelsa, İmam Abu Hanifa nimada bu şu ahvolga duch kelib qolgan kishi o'zimda kallasi faraz qilib qo'yib, ko'ngli tartasan bo'g'dek deb qolsa tartasin. Yo'q bo'ldi, tutura deb tartasin bo'lmoqdek deb qolsa, ko'ngli ko'tarmas tartamusin deb. Ya'ni yutrak ila ra'il mubtala bihi deb. Bu shu Hanifi mazhabning mabsutda shunday. Lekin bu qarashni İmam Abu Hanifaning bu qarashini keyingilar asta uyan tatib ana Hanifi mazhabning qarashi Mavitida Abu Hanifa'ning qarashini ayol qo'yib qo'yib, boshqasini ega Hanifi mazhabga dastur qo'yadi. Yani 10 gez bo'lsa-da O Muhammad ibn Hasandan rivoyat qilingan. Shu mening masjidimdek bo'lib qolsa, mayli, shuncha ko'lchak bo'lib qolsa, mayli, uni bizdan chiqib kelsin, o'zgartmagandan tardasan bo'ldi. Uni masjidini gezlab qolsa, 10 gez ya 8 gez chiqib ketgan. Ular 10 gez degan qarash bu keyingi mesela Hidoyada boshqa kitoblar bu ishni hisob qilib, Hanifi mazhabining shu vakillik qilgan qarashimi shu deb endi bulab qolgan bu keyin. 10 gez deydi. 10 gez degani
2,5 metrede 2,5 metre. 5 metrege barmaydı. Küçük bir kölçek hem daha yezildilikka kölçekli baba. Muşu öydek mi? Muşunçilik. Bir ağız öydek kölçekli. Bunun jek Hanefi başkaca qarashlı var, tafsilatlı var. Lekin hesap qilmaydi Hanefi mazhabda. Demek bu yerda Abu Hanifa'nın qarshimi keyingi Hanefi mazhab olimlari o'ttirib qo'ygan yoki İmam Abu Hanifa'nın o'ziga vakillik qilmaydigan qarash bu. Kuduqni ko'ngil farqlashgan nimadan shu qiyoslanadi shu bilan olmaydi. Meras qilmadak mesela. Bunun ko'pincha sahabaning asarlari bor-ku, shunga asoslanadi. Bu Hanefi mazhabdan o'shanga mushu qarashga kelishning asosi bormi yo'qmi? Albatta hadisda asosi bor. La yabulanna ahadukum fil ma'i daim thumma yaghtasil fi. Demak, turg'un suvga kichiktar qilib, keyin unda yunmanglar degani nimaga gap desa, mana bizning qarashimizda dalil deydi. Bu yerda bir ko'lchek bor. Bu yerga kichiktar qilib qo'ydi. O'aniga unda yunumsas bo'lmaydi degan. Ya'ni kichiktar qilmaydi. Chunki bunda keyin yunib qolsang bo'lmaydi degan gap bo'lgan ekan. Albatta kichiktar qilsa, uning u ko'lchekning sening sifatlarning birini o'zgartirib o'tmaydi bir kishining tarixi. Uning ustiga alaqani nima bor? Uyqudan qopqanda qo'lini tiqmasin dedi. Demak, bu az suv olsa, qulağında bir xil endi shaltaq ehtimoli qolsa, mehnat qildi suvni degan gap. Yani bir mazhabning asosi bu. Ama Sayyid İslam. Ve zahaba Şafii ila anna al-hadd fi zalika huwa qullatan min hajar. Qullatan min qilal hajar bo'lishi kerak. Qilal degan so'zni yozib qo'ysak. İmam Şafii ham da bu qulla degan bir xil ko'zandi bu. Ko'za. O'standan so'lib bir tindirib qo'ygan ko'zdan da 5 gramda ishlatilgan. Şumada tinibli aslı oturdu. Süzülgendan keyin tartib ishlangan. Bu ko'za ham da ikki ko'zamış. Hajar ko'zlardan ikki ko'zchilik miqdor bo'lsa, bu uningda azolab qolsa, mehnat olib ketadi. Qulla deganning asosi nereden kelib chiqqansa, qulla degan bir odam malaqan, yuqillu rajul yani. Bir odam yolg'iz ko'tara oladigan degan kelib chiqib, bir odam yuzib masalan ko'tara oladigan ko'za demakchi. Yo'q, aqalla yuqilladin. Aqallat sahaban deymiz-ku, Qur'on-i Karimda aqallat sahaban. Ko'tarash. Bir odam yolg'iz ko'tara oladigan ig'irlikda demakchi. Endi ko'z ekan. Bu hajar degan Bahraynning bir shahri. Lekin shu chaqda hajar ko'zisi falanining tavaqqa degandek shunda mashhurlab, keyin balki uni nimada yasagan bo'lishi mumkin Madinada. Lekin shu ismi shu hamda. Falaniyaning chinisi, pistaniyaning musi degandek bir falaniyaning gilimi deymiz masalan. Lekin u gilamni yo to'qma shu o'zimning juda to'qishi mumkin. İran nusxasi degandek. Ana u qullaning ig'irlikcho, qullatan dedi. Demek Hanefi mazhabda hozir o'lchamda kitobda bayon qilgan o'lchamda mayanni lanishsaq ayon medilmaydigan deb bundan. Buni ham da ulamo sinab taqib Hanefi mazhabda. Anda suni mediltib taqibdi. Metrlab qilganiga 10 gaz olsa andan medilmaydigan bo'lib. Ona 10 gaz degan qarashni bu tajriba qilib taqib andan bekitibdi. Ama İmam Şafii nima dedi? Qullatayn dedi. Hozir ikkalan shuning miqdorini bekitishda ixtiloflashib qoldi. Ya şu Abu Yusuf'dan g'usl qilsa deb ondan ba'zi tarixda medilasi qo'lini tiqib tarixda nima qilsa shu medilashdan a taraf medilasa dedi. Odatda Hanefi mazhabida hisob qilindigani tarix yuyinish bilan emas, qo'lini tiqib tartilish bilan medilasa deb shu hisob. Demak bu Hanefi mazhab yer ko'lami doira bilan hisoblanadi buni. Endi bu nima? Suninki hajmi bilan. Yana boshqa mazhabda ta Hanbali mazhabining ba'zi qarashlari cho'nqirlik bilan o'lchaganlar. Men uchun 1 metr cho'nqirlik qilish kerakdir. Zalika nahwu min 5 metr tilmasning kitobda. Nahwu 5 metr. Qilal mishay sirib qoptadan sirib qoptadan qilal degan so'z. Demak, ikki qullatayn 500 ratl bo'ldi deydi. Ig'irlikchi. Ya'ni bu hozirgi o'lchamda bir qulla 100 kilo keldi. 100 kilo. Bir odam 100 kiloni yudib manglar ekanda, ikki qullatayn 200 kilo. 100 kilo sonra 100 kiloni yudgan odam bor. 100 kilo taga ashlar bilan yudib bana da adı. Ha? Hurmat eden mesela odatga 100 kiloni. Ya bizlar ko'tarib bo'lgan shu sizga o'xshash taliblar 50 kilo aran ko'tardi. Ko'taradigan odamlar
Yüzde getirdiler. O yüzünü kötüreledi o. Yok kullatan 200 kilo etrafıda da. 200 kilo etrafıda soğulup kalsa, o necası çıkıp geçse, bu hadisке tayangan qaraş. Lekin bu hadisdan sayyamasının qat'i nazar biz bunda tahlil qilsak mı? Bu Şafi'i mezhebinin kinayda adam kallı qabul qilmaydigan neticesini keltirib chiqdi. Qullatayn istivaganlik jihatdan. Qanday desang masalan, bu qullatayn bulab qalsa o najosat olmaydi deb bula. Masalan 200 kilo desek 195 kilo ekan deylar bir su. Bunu bir tamcha sudek tushib ketsa mayna bo'lib ketadi. 195 kilo su. Endi 190 kilo suga 10 kilo sudikni tugib etsak, bu 200 kiloni qullatayn oldimi? Bu mayna olmaydi bu su deydi. Shunday gap. Qulluq etib qolgan ekanlar. Bu la yahmilul khabas. Bu bir xil zohirning nimasizdek o'lchakka udul sisan jun bo'lmaydi, lekin bitonna sudikni mashinaga kelib tugib etsang, bular junsan bo'ldi deganda shu zohirlikning misamda. Asli tegi zohiri bo'lgan ekan bu Shafi'i mazhabida. Lekin bu qarashmamda toza qarash emas. Hamda va minhum man lam yahudda fi zalika hadda. Onu da çeklem koymagalım bor edi. Walakin qala inna an-najasa tufsidu qalil al-ma'i wa illam tughayyir ahad awsafihi. Demek az su olib manchilak unsek demasek az suni buzutib yurdi deb qarabdi. İmam Malik'nin qarshi. İmam Malik'ten 3 xil qarash rivoyat qilingan. Birinchisi boshda kelgan qarash ma ikkinchisi. Wa qad ruya aydan anna hadal-ma makruh, ma uchinchi qarash mana. فيتحصل عن مالك في المال يسير تحل النجاسة يسيرة ثلاثة أقوال. Demek İmam Malik'nin necaset çıkağan azrak soğulup qalsa bunda 3 xil qarash var. Birincisi, buna çıkanda sütünü özgetmeyen iken pakiz. İkincisi, pakiz emas ama üçüncüsü makruh. Yani sen tartib tutsagan bolsan, tartib namaz o'qiyotgan bolsan, vaqt cheketmagan bolsan, yana qayta boshqa pakiz tartib namaz o'qitsa, qaytalaysan. Vaqt cheketgan bo'lsa mayli. وسبب اختلافهم في ذلك تعارض ظواهر الأحاديث الواردة في ذلك وذلك أن حديث أبي هريرة المتقدم وهو قوله عليه الصلاة والسلام إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده مش حديث تنشنماز أن قليل النجاسة ينجس قليل الماء يعني أزغن نجاس قلدك أزغن bir şaltaq lab qalsa aş suni dastga yoki aş ko'zlik suni mehnat qilib turdi degan gap chiqib tashnama. وكذلك أيضا حديث أبي هريرة الثابت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال لا يبولن أحدكم في الماء الدائم ثم يغتسل فيه. ما اسمه جنسان بومايدو ديگنديكن سودuk düşkendiken meynit qılır degan öldürdü. فإنه يوهم بظاهره. Ve فإنه يوهم debdi. Yuhim emasam da nasıl çıkıdan mı onu? Şunu ya. أن قليل النجاسة ينجس قليل الماء. Az necaset olsun az suyunu meynit qılır degan gap çıktı. وكذلك ما ورد من النهي عن اغتسال الجنوب في الماء الدائم. Turgun suda cenabet keden junson diyendek bunda çeklemelermiş şuna okşaştı. وأما حديث أنس الثابت أن أعرابيا قام إلى ناحية من المسجد فبال فيها فصاح به الناس. أعرابي'nin bisiklet bulan mescid sivettir ama فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوه. Haklı da onu uğulu kopkan toskulu kopkan çağda Resulullah onu koyup bıraktılar dedi. Falamma faraga emara Resulullah işini tüketip olgandan keyin bir çilek suyunu vurup onun suyudakiga töküp etdi. Demek fadahiru bundan nima ko'rindi? Anna qalilan najasa la yufsidu qalilan ma. Demek aşının suyudaki hazır bir çilek sulan hazır o ikisi birleşip meynetçiliğini tüketip etkendek bir nas buldu o. Az su hazır ama burunqa desilgan hadisda zitkep qaladı. Az su, bozumu az necaset onu menet kılanmı deyildi. İz ma'lumun enne zelke mevdu qad tahura min zelke zanu. Şu orunni pakizlatdi. Suvdan aşı sudagi qizbilishib aralashgandan o pakiz bo'lib ketdi. Lekin bu hamda bu to'pamda. Bu anki bu orundan şu suvni shunda to'kab tozlamay, boshqa aşağını uyup iletishning o'rni yo'q. Tamam? Hatta İmam Tahavi rivayet qilgan bir nimada savla aşağını ko'lab ilib degan bor. Aciz bo'lishi mumkin. Endi u yana ko'lab uni to'pini usib ilib o bir japa sho'g'an ekan,
islom dini qulaylikni tashabbus qilgan ekan. Suvni to'katda sinib ketdimdi u. Tekki sinib ketganda. U narsa shuni so'rasin lekin ma'noning zarrasini azlijatib qolib demak, hozir bir chelak suvni to'kdi. Nima uchun bir chelak suvning suyuqlik, suyuqlar aralashib yana maynat bo'lib ketdi. Ya'ni shu jiqroq yana shalta qilib o'tamida. Shu. Ana shu ko'zni solib ketib bunda yana jiqlarni qilib u bir nimaga to'kkandan keyin aslida u meyali ozg'ina bir yerdagi suyuq hozir jiqyani kengayib, texmi jiqyani shalta qilib o'tdi. Shalta qilib o'tmadi. Nizis bo'ldi desak. Nizis bo'lmadi dedi. Endi buning raddiya berib ulamolar deydi, suvga suyuq tushidan suyuqning ustiga suv ikkisi o'xshamaydi. Yani vurudul ma alal bol va vurudul bol alal ma bu ikkisi farq var deb turadi. Iz ma'lumun anna dalikal mawdu qattara. Shundan farqsiz bo'lib ketdi, nima? Wa hadith Abi Sa'id al-Khudri kadhalika aydan kharrajahu Abu Dawud qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahu innahu yustaqa min bi'r buda'ah wa yab'u yulqa fiha luhum al-kilab wal maha'id wa 'udrat an-nas. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الماء لا ينجسه شيء. Hem de madisma şu başka hadislerden saltaqashib qoldi dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Demak shu sahabaning undida men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mundaq deyilganligini angladim. Bu bidaa quduqidan su ishimiz biz. Bu quduqda lekin o'sh ishlarning taplari nima? Ayollarning hayzdan tozalanish ishlatgan latiflari kişilerin kendileri kığları taşlangan kudukta bu. Bunu tarihte asak bulamdı, bulmamdı diyen tarihi sorulgan çağda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Su diyenle hiç neresi meynat kılıp ötenmeydi o dedi. Faramal ulema demek bu yukarıki hadisler müş ihtilafqa sebep olgan hadisi şu. Vel hayyad deb kelgan Müslüman rivayette. Demek bu bir kuduk alındı. Medine'ninki unda çukurak yerdiyken bu kuduk bu meselesi nima desek, amaliyotda hamda islom dini pokizlikni tashabbus qilgan din turib, u quduqqa haqla ayollar tuftilarini buni u tarif qilib qo'yib bunda qilgan ish bo'lmaydi. Bu nimadan keyin desa, bu quduq sal to'yin tarafda ekan. Ondan dong tarafida masalan haqla tarif qilgan haqla tashlagan bo'lsa, shamol chiqib benim qilsa, ba'zi narsa ushirib nimaga tushirib qo'ygan ahvol bor. Abu Davud şu hadisni rivoyat qilgan alim osh quduqqa berib tekshirib ketgan osh quduq. Sirib suvni o'lchab baqib qarasa, suvning alaqa oz chaqda suv tizg'ichqi ekan. Jiqroq nima qilsa, kindiki qadar bor ekan. Buning nimasini kang taliqini o'lchab nima qilsa, yani shu manchi 8 gazda 10 gazganda bunda chiqdi. Hatta Imom Ayni mushini dal qilib mana Muşu bizden Hanefi mezhebinde malum qilgan 10 gaz mana mush quduqqa tanglashib qoladi deb mandama del qilib. Lekin ma'rismamda daif deb qaralgan yoki ba'zi sahih degan muxtalafun fi sihhatihi. La yunajjisu shay'un degan misha to'xtigan hamda. Uning oyog'ida ba'zi ziyadil bor. U ziyada sahih emas albatta. İlla ma ghayyar ta'ama va lawna va rihahu degan. Faramal ulama al-jama' demek ulamalar bu hadisni muvofiqlashtirmoqchi bo'ldi dedi. Rama degan nima? Qasadu, aradu. Vaqtalafu fi tariqil jam'. Qanda buni bir-biriga maslashtirib tushunsak ular. Bunun tutgan yo'li o'xshamadi bir-bir. Faman dabayla al-qawl bi zahir hadis al-Arabi va hadis Abi Sa'id qala inna haditha Abu Hurayra ghayr ma'qulatil ma'na. Yani Arabining hadisi bilan Abu Sa'idninki hadisi Bi'r-Buda'nın bu ikki hadis ilib ma'mazga olimlar Abu Hurayraning hadisining ma'nosini bizning aql bilan tushunadigan nima emas edi. La yabulanna ahadukum fil ma'iddan. Va imtisal ma tadammanahu ibada. Biz shu bo'yicha ibodat deb amal qilamiz, lekin ma'nosini bunda deb tahlil qilmaymiz. La li'anna dalika ma'nosi u shu meynat bulab qoldi deb emas. Meynat bulab qolmaydi, Alloh taolo bunda buyuribdi biz shunda nima qilamiz deb bash ustiga deymiz debdi. Hatta inna zahiri afratat fi zalika faqalat mana
Hatta Zahiriye bak aşurutet nunda sabbal bawla insanun fi dalkal ma min qadahin lama kurihal ghuslu bihi wal wudu. Demek sen özün taharet qilmay bir şişide yoki bir çilekte kirib bilan töksen juniyasan buldu. La yabulanna simusun yani kim bu simdigo nimada kirib tökdi deydi. Bu zahiriylikim. Fecema beynehuma ala hadal vecih. Bu munda cema qilib qilibdi. Bu ibadet debdi. Taabbudi manası var buna. Ve men kerihal ma'al qalil tahulluhu an-najasa al-yasira cema beynal ahadis. Demek İmam Malik mekruh degan to'g'ri bir qarashda. Bu qarash bo'yicha nima debdi? Fa innahu hamala hadithay Abi Hurayra al-kirahiyya. La yabulanna ahadukum fil ma'dan degan Abu Hurayra hadisni makruh bu. İnsanlar makruh bo'lib qoladi degan ma'noga olib. Endi Arabiyning uchun maskasi bu Arabiyning hadisini bilen Ebu Said'nin Abi Buda to'g'riliq hadisini zahirahuma yani alal izza jaiz degan gapiribdi. Jaizga gapiribdi. Ha makruh ma jaiz deb. Ama Şafiilar Abu Hanife cho fajama bayna hadisa Ebu Hurayra ve hadis Ebu Sa'd al-Khudri. Bu ikisini jamladi dedi. Bi an hamala hadisay Ebu Hurayra alal ma'il qalil. Ebu Hurayraning hadisini ko'lchakka sepqib yurmanglar degan hadisni bu az so deb talqilab Ebu Said'ninki bir buda deganni bu ko'p dedi. Demak, bir budani Hanafi mazhabchilar vaqidni rivoyat qilganimizda bu munda eqab bo'stonlarni, bog' bo'stonlarini suritdi bu suda. Demak, jiq sutdi bu. Jiq suv olgan ekan, uni binasi chiqasin, meni to'maydi deb qaradi. وذهب الشافعي إلى أن الحد في ذلك الذي يجمع الأحاديث هو ما ورد في حديث عبد الله بن عمر عن أبيه خرجه أبو داود والترمذي وصححه أبو محمد بن حزم قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الماء وما ينوبه من السباع والدواب فقال إذا كان الماء قلتين لم يحمل خبثا. Muş hadisini delil qilib turib oldi dedi. Buni Ibn Hazm sahih deb qarabdikan, Abu Dawud Tirmizi rivoyat qilgan, Imom Shafi'i sahih deb qaragan buni. Muş hadisga asoslandi. Ba'zilar bu hadisga bunda deb raddiya urdi. Yani hadisni ojizga raddiya bor. Agar qullatan bo'lib qolsa bu najosatga bardosh qilolmaydi. Deb bunda ma'no keldi. Lam tahmil khabatan degani u la tahammal khabat. Yani o meynat olib ketadi deb bunda ma'no. Siz shuni yesonmaydi degan. Ha, shu bagrak jalol, lekin raddiya berishda u yandan tegish qilib qo'ygan emasmi? Sayamas deb bir tegish qiladi. Ondan say deb bo'lgandan keyin nima deydi? Bu hadis bir qancha lafzlar rivoyat qilingan. Qullatayn, arba qilal, 40 chilak, manchilak deb ariqlar rivoyat qilingan bu itirobba deydi. Ya'ni bizda qulal degan so'z bu aniq emas. Bu ko'zdan cho'ng bo'ldi, kichikmi bo'ldi, uning hajmi aniq emas deb turadi. Ammo Shafii'da bu hajar qilal dedi. Hajar qilal degan shu chaqda hammadan bilibdi uning uchun kichik. Bu aniq deb turadi. Va amma Abu Hanifa fadaba ila anna al-hadd fi zalika min jihati al-qiyas. Qiyas qilib buni cheklamasini ayirdi dedi. Ve zalika annahu i'tabara sarayan an-najasati fi jami' al-ma' bi sarayan al-haraka. Halaqa İmam Abu Hanifa'ga mansub qilgan qarashni akilotadi. Amaliyotda İmam Abu Hanifa'dan kelgan say qarashda shu suvni ishlatigan odam o'zi bilmasdi. Ko'pincha masalalarda shunda qolmay qolgan masalada shu odam o'zi qaror qilsin deb o'zining ra'yiga tashlab qo'ydi İmam Abu. Bu mabsutmi? Mushundaydi. Yani bu mazhabning mu'tamad kitoblarida mush qarash bor. O'zi ko'ngli ko'taramda mo'lchallab baqab bu suv menat bo'lmaganda deb bunda ko'ngli nima bo'lsa ishlatiyas bo'ldi. Lekin ma kitobda nima qilgan qarashning asosi nima esa qiyos qilib baqdi dedi. Demak, shu harakat midilisa najosat ma tarafdan o'tib ketsin. Midilimasa u miyadagi tushgan najosat shu tushgan joyda qoladi, ayon menat olmaydi deb bunda o'ylab فإذا كان الماء بحيث يظن أن النجاسة لا يمكن أن تسري في جميعه فالماء ضار. Demek ya miyaya düşken necaset ayağına ötep ketmegen do da uylisa kişi o çat hartılıyordu su pakiz. Lakin men zahaba hadayn al madhabayn demek kinki muş iki mezhep değil Şafii bilen nimaning bo'lalıqqa ma'lum miqdor belgilaganlar. Tahdis al-Arabi al-mashhur mu'aridun lahu wa la budda. Bunda belgilab qo'ysa, bichilak suv mehnat bo'lib ketmaydi-ku. Suduk to'kkan suv
menedimiz bu. Bunun mezhebiye zıt keledi. Felidalika lajat Şafiyye ila an farraqat bayna vurudul ma ala najasa ve vurudu alal ma. Demek etirazdan qutulish uchun bu hadisda suyuqning ustiga suv tushgan. Hozirgi bizning masala suvning ustiga suyuq tushish masalasi deb turibdi dedi. İkisi o'xshamaydi dedi. Ba'zi bir nejasatni yo'q tushishni masalan suv ishlatdimiz, ammo har qanday bir nejasat suvdan foydalanamiz bor-da. Ammo mag'atdan da nejasatning ustiga suv yoki suvning ustiga nejasat degandamda. Hozir o'sha tozalashda kelgan masala shu. Masalan bir kiyimni yuvsak, bu kiyimda maynachilik bor. Biz bir qatam suv taqib yuvdik shunami. Aniki o suvning ma'lum shartlarni bir tozaldi. Ikkinchidan yana to'kdik, uni bir tozaldi. Uchinchi qatam to'kdik, uchinchi qatam pokiz bo'lib degan. Demak bu suv tushdi bunga. Ammo shu maynat suvni biz tozalamoqchi bo'lgan bichlik suvga salgan bo'lsak-to'q, bichlik suvimiz maynat bo'lib ketdi. Demak vurudul bawl alal ma bilan vurudul ma alal bawl ikkisining farqi bor dedi. Ma'lum bir asos bor buningmi. Biz kiyim tozalashga aynı qiyas qilib o'ylab baxsak, ma'lum tarafdan to'g'rimi shu. Masalan, bir tun suv bor deylik. Odam gilamning yerga bir bol sip qo'ydi hozir. Masalan. Biz buni shu bir tun suv bilan quyib tozalay olamiz. Lekin shu bol sip qo'ygan mush suyuqni-chu, bir tun suv sevayotgan bo'lsak, so'ng hammasi mayda to'ldi. Ikkisining farqi degan. Ammo bular shu farqni qanaqa qildi? Qullatayn bilan belgilaydi. فقالوا إن ورد عليه الماء كما في حديث الأعراب. Arabinin hadiste yer uçup boğan suydukның üstüge su tökeldi deydi. Uçakda menetlik tüyeydi deydi. Ama suğa menet nasip kalsıyor Ebu Hureyre'ninkidek necis olup gidiyordu deydi. Ve kâle cumhurul fukaha hâdâ tahakkum. Bu kalladın şunlardan divagan sözken bu. Menetten delil fitret duranmaydı. Ve lehu idâ tu'mila vechhum minan nazar. Mana biz bayatını gen ne şu? Biz obdan taammül qilsak, ma'lum asosi bahona. Bu İmam İbn Rüşd'ma azal to'g'ri qo'yadilar bakin. Ve dalika annahum innama saru ila al-ijma' ala anna an-najasa al-yasira la tu'athir fi al-ma' al-kathir idha kana al-ma' al-kathir bihayth yatawahham anna an-najasata la tasri fi jami' ajza'i. Demek az najasat ko'p mesela su ambirdek bizim onda su ta'sir qilmaydi degan nima uchun desa, nima uchun? Çünkü bu necaset hemen ötep gitip bulamaydı aslında. Hem yerdeki suluğa ötep gitip bulamaydı. Tesiri diyen ötep gitişe. Ötep bulamaydı. Mesela biçilek südükünü tökerdi bu su ambırga. Bu biçilek südük uyandı ötep biçilek baralan baramaydı. Sarayan diyenmiş. Ve idâ kâne zâlike dâlik. Onda buldan bolsa فَلَا يَبُدْ أَنَّ قَدْرًا مَا مِنَ الْمَاءِ لَوْ حَلَّهُ قَدْرٌ مَا مِنَ النَّجَاسَةِ لَسَرَتْ فِيهِ وَلَكَانَ نَجِسًا. Demek ötep ketizgan bolsa, ötep ketken bolan necis bolamda, unda olanken ma'lum miqdorda bir su, bir-biri ötüşilgan bir suning miqdori bo'lishi kerak deydi. Qancha go'zi ötüşidi, qancha go'zi ötüşmaydi. Bu yana bir mazhabning muskaya kelib qoldi. Ongez belgilashgan. Fa idza warada zalika al-ma' 'ala an-najasa juz'an fa juz'an fa ma'lumun annahu tafni 'ayna tilka an-najasa. Demek su necasetin üstüge tökelse, mesela kişi yusak biz. Bir kadın yüzümüz, ikinci kadımız, üçüncü kadımız, bu başta 70% yok oldu, 20% yok oldu, yani 9% yok oldu, 1% kalıp, yani biz çaksak yoklam da, şunu okşaş, birbirler yokutup, ahırda necasetine tüyütüdü. Ve tedheb kabla fena edelkelme. Biz çilek ekegen su tükep boğaça, anın necaset tükep bulundu dedi. وعلى هذا فيكون آخر جزء ورد من ذلك الماء قد طهر المحل. demek آخر قتلك آخر bir gans su nima qilib qolgan nolda 1 milli najosatni u yo'qotdi dedi. Bayatım bizgen gap shu. Yana nisbatu ila ma warada alayhi mimma baqiya min an-najasa nisbatu al-ma'ul kathir ila al-qalil min an-najasa. Demek bu pirsalishib buna yo'q bir hisobda qoladi dedi. Ma İmam Ibn Hazmning bir qarashi bor. El-ma' la yunajjisu şeydgadin sayyid demasman. Bu suvni hech qanday maynat qilib o'tmaydi dedi. Ma'qul bir chilak suvga bir shisha suyni to'kdik desak, buningdagi suv yana maynat olmaydi deyjimi? Hadisga asosan. Qanday olsa, bu xuddi bir savat masalan go'harga bir savat toshni aralashtirgandek ish. Bu agar sen mashinang bo'lsa ayriydigan, xudo toshni mandalam qo'limizda ayrig'il bo'ldi-ku. Agar suvni sen ayriydigan mashinang bo'lsa
Şunu matarıklar yazsın. Necasın var bu aslı onda su meynet olmadı özü. Su meynet olmaydı. Meynet bilen taş bilen aralashganda göher bilen bunda aralashib turdi. Lekin qatçı tatib elib alsan su yanına pakiz deydi. Onda bo'lmaydi ekan. Hozir avvalgi dengizning suyini cheklab, meynet suyini cheklab ishlatish o'sha Imom Ibn Hazmning o'zi uchib qoldi. Biraz shu chog'da shunda tasavvur qilib kelgan Ibn Hazm. Hozir shu meynet narsini ayirib elib sudan. Elib pakiz qoladi. Qaniken bunu alma la yunajjisu şey. Sunun özü meynet olmadı. Bu aralashib va birga turgan bo'lsa, su yanada pakiz. Bozchi su pek az ekan. Mesela şu ishlatilgan suvni masalan, ham toza chiqishini ishlatiladi. Şu pakiz olushi. Chunki nima uchun tozalgan suv pakiz bo'ladi? Nima uchun? Biz ijmodan dedik, najosat chiqdi. Uning furqi ya rangi yani su o'zgarmaydi-ku. Bo'ldi. Najosatni chiqib ketgan narsani elbette. Bo'ldi. Yani şu 3 alomatda chataq bo'lmasa, mayli. Anda bir ehtiyoj bo'lgan yerda. Tozalash bo'ldi shu najosatni yo'qotib o'tgandan. Bulardi. Shanxayda shuna toza ishlatilgan-ku, bir yil tug'an odam mancha kilo suydik ichdi degan gap bor bu. 80-yillarda. Hozir qanday ekan? Men suvni unda ichsa bir xil bir puroq bo'lmishgan bu. Aşağıda tuvalete koyulması bilek bilinmedi kelibden muhafazan. Onda akasam da içişken onda akasa bir nima qildim. Demak bu İmam Ibn Hazmning qarashimi o'sha Sayyid deb qaragan o'sha hadisga tayangan. Al-ma la yunajjisu shay. Su degan hech nima mehnat qilib o'tmaydi dedi. Dahonakin o aralashib yaqinda turib qoldi, lekin su mehnat emas yana. Su o'zi pakiz. O hadisni masalan almadan bo'lgan mutlaq deganlik. Mutlaqan. Ko'pga hamda Ya şu köp olsun, az olsun, köp olsun, az olsun mutlak sun dedi. Az su mu, aşı bir ganzı su mesela, yuğan bir kölçek necasatın içine çıkıp geçsin mi? İmam Ibn Hazm dedi, bu su özü pakiz. 1 kilo su aşağı pakiz su var. Lekin aşı bir nimege çıkıp gitti bu dedi. Eğer şu bir ganzı 1 kilosunu özünden tatip çıkarırsa yani şu pakiz dedi. Bu mu anda hazır mı? Tazlaş, çekleş maşinlerinde oylasak, yani doğru çıkıp kalıyordu arkadaş. Velida kana lazım yaqa fi hadal hal bi zahab ayn an-najas. Demek bunda tazlasak pakizlandı deb qaraytdik dedi. Yani fi uqul juz al-akhir at-tahir ala akhir juz'in yabqa min ayn an-najas. Demek keyin tazlasak oxirda pakizlandı deydik-ku, bunda bo'ldi dedi. Demek şu vurudul ma alal bawl va vurudul bawl alal ma ikkisining farqi bor deganni hozir buning asosi bor dedi. ولهذا أجمعوا على أن مقدار ما تهمك شندرهم ده باش كارك إجماع ما إجماع مش بالدردو دمج على أن مقدار ما يتوضأ به يطهر قطرة البول الواقع في الثوب أو البدن demek ter tağdak bir çaynak su değil kiyim ya bedenge çıkan sudiknin pakizliği ötüdü. Çünkü bu su hazır kiyim ya bedenge çudu. Eğer şu çoğunga bir tamçı sudik çıkan bolsa menzildi. واختلفوا إذا وقعت القطرة من البول في ذلك القدر من الماء. Demek meynet buldan bulundu. Mağanda ıhtilaflaşıp mağanda meynet olmayı geldi ki aşı iki nesinin birbirine düşüşünün farkını ispatlap bir doğru. Müşü karşını güçlendirip duvar İbn Rushdadır. Ve evlel mezahibi indi ve ahsanuha tariqatan fil cem' bu karşının en yaxşısı ve en yuhmala hadis Ebu Hureyre ve ma fi ma'nahu alel kirahiye. Ama daim sipayıp meselesi bu mekruh desek Ebu Said bilen Al-Qabi'd hadisi bilen Arabi'nin hadisi bu ikisine caizlik. Anda tükürsenler caiz buldu diyen apasak muş en muvafık. Çünkü bunda düşünüş yubqi mefhumul ahadis ala zahiraha. Hadisden aşağı sırtın görünüp durgan açık manasına uyan buyan burumullaşık etmeydi bununla. Yani Ebu Hureyre'ninki hadiseden maksat kılınan nima? Necasat suğa ta'sir qilishi. Ve haddul karahiye indi huwa ma ta'afun nafs. Makruhluk deganning o'lchimi nima? Yani adamning ko'ngli jirgangidek, ko'ngli ko'tarmaydigan bo'g'idek bo'lsa bu makruh. Siziq shu deydi. Shu ko'lga sip qo'yish, undan keyin yunishni makruhlik qopadi. Ko'ngli ko'tarmaydi. Biz sip qo'yga kirib yunish, ko'ngli ko'tarmaydi-ku. Va tara annahu ma'un khabith. ما تعافون النفس وترى يعني النفس ترى أنه ما نقص
adamın ko'ngli ko'tarmay bu mayna suv deb qaraydigan narsa bo'lsa bu makruh. Va zalika annama ya'afu an-nafs shurbahu yajib an yujtanab ista'maluhu fil qurba ila Allah taala. İnson ishga ko'ngli ko'tarmaydigan narsani Alloh taologa taqarrub qilishda uni ishlatmaslik kerak. Bedeniga shidimma adam yerginish kerak aslida. Kama yu'afu urudahu ala dakhli. Ichiga oshqozonga chirishdan yergangandek bedeniga to'kashdan yerganish kerak. Wa amma man ihtajja bi annahu law kana qalilan najasa yunajjisu qalilal ma lama kana al ma'u yutahhiru ahadan abadan. Az suvni maynat qilib qo'yadigan bo'lsa, bu hech nimani pokizlamaydi. Masalan, kiyimni yudik. Birinchi ko'ktoq, ikkinchi qatim yana bir chaqdiq, uchinchi bir qatim chaqdiq. Uningda ham 100%, anda 1000%, 10,000% najos qalamdi qolmamdi archasi. Undan keyin bu yana masum maynat oldi, usum maynat oldi, anda u suvning saqlanib pishgan nimani qoladigan, yana shu maynat suv qoldi, yana chaqsiq, yana maynat suv qoldi deb bunda bo'lsa hech narsani tozaligi bo'lmaydi dedi. Yani bu zincirsimon ketaverib, ammo ash suvda zada bir maynat deb qaragan suv bartug'i kiyimda. Siqtoq yana pishib qoldi. Yana paki suv to'ksam, yana u pirsallashib, yana maynat oldi. Bunda davomlashaverdi, bir narsa tozaligi bo'lmaydi dedi. إذ كان يجب على هذا أن يكون منفصلا من الماء عن الشيء النجس المقصود تطهيره أبدا نجسا. Demek şu kiyimni yuvsak biz, onundan çıkan jünde devamlı meynat çıkıyordu dedi. Ayağı devamlı şey örttü. Fekavlu la manalı. Demek bu bir mensiz söz. Ameliyatı pakiz olup gidiyordur. Ama lima beyyennâhu min enne nisbete ahir cüz'in yeridu alel ma yeridu minel ma ala ahir cüz'in yebqa minin nes. Ahirde 1% degandek bir nimege su keldi deydi. Fil mahal. Nisbetul ma'al kathir ila najasil qalil. Bu xuddi yo'g'on suv ambarga dengizga uchib ketgan bir tamchi suvga o'xshash xolos. Persen bakteriyalab ketdi demakchi. Va in kana yu'jibu bihi kathirun min al-mutaakhirin. Keyingilar bak buningga bu qarash yarab qolsimi deydi. Ama Maliki mazhabning qarashiga bu. Az suni azat mehnat qiladi degan Imom Malikdan kelgan yana bir qarash, bu mutaakhirin Malikiya bu qarashlar yarab qopti. Shunda bo'lsa-mu bu amaliyotda qamlashmagan bir qarash deydi. Fa inna na'lamu qatan annal ma'al kathir yuhilu an-najasa. Biz keskin bilimizki, ash ko'p suv u chiqqan azg'in najosatni yo'qotadi. Uning aynisini nimaga gapirdi? Pokiz qiladi. Bu istihala nazariyasi hozir ma'lum. Yani Ibn Taymiya boshqalarmi shu qarashni tarjih qiladi. Suvni cheklash degandimi shu istihala hozir. Onun çıkan bazı narsalarını tartıp çıkarıverdi, bazı kaptağın buldu, suğa inip gitti bu. وَلِذَلْكَ اَجْمَعَ الْعُلَمَاءَ عَلَى أَنَّ الْمَاءَ الْكَثِيرَ لَا تُفْسِدُ النَّجَاسَةَ الْقَلِيلَةَ. Demek çoğun bir deniz ya çoğun ambağa kişi necaset çıkması meyne dolap ketmeydi der icma kılıp buldu o bana. فَاِذَا تَابَعَ الْغَاسِلُ صَبَّ الْمَاءَ عَلَى الْمَكَانِ النَّجِسِ اَوْ الْعُضْ. Bir narsini juğan kişi malum beden ya ki bir narsini şununla sun tükeverse فَيُحِلُ الْمَاءَ ضَرُورَةً عَيْنَ النَّجَاسَةِ بِكَثْرَةِ. Sunun köpüskü bilen ahırda ya pakizlindi. وَلَا فَرْقَ بَيْنَ الْمَاءِ الْكَثِيرِ أَنْ يَرِدَ عَلَى النَّجَاسَةِ الْوَاحِدَةِ بِعَيْنِهَا دُفْعَةً. Demek o köp su bir deniz suyu bir meynat nasiga azazden kuyup nima qismi tozlaydi uni. Hammani bir to'ksim tozlaydi deydi. Hech qism farqi yo'q deydi. فَيُحِلُ الْمَاءَ ضَرُورَةً عَيْنَ النَّجَاسَةِ بِكَثْرَتِهِ. Özün köpüsküden o necasatının özünün maddesini yok tutudu. وَلَا فَرْقَ بَيْنَ الْمَاءِ الْكَثِيرِ أَنْ يَرِدَ عَلَى النَّجَاسَةِ الْوَاحِدَةِ بِعَيْنِهَا دُفْعَةً أَوْ يَرِدَ عَلَيْهَا جُزْءًا بَعْدَ جُزْءٍ. Demek azdan kuyulsun ya ki hemimiz bıraklı kuyulsun çıkısı okşaş. فَإِذًا هَؤُلَا إِنَّمَا احْتَجُّوا بِمَوْضِعِ الْإِجْمَاعِ عَلَى مَوْضِعِ الْخِلَافِ. İcma boğan meselini ekip durup, xilaf boğan meselege nima qildi? Dalil qilib turib oldi. Min haythu lam yash'uru bidalik. Tuymasdan bundan qoldi dedi. Wal mawdi'an fi g'ayat at-tabayun. İkisining farqi o'xshamaydi. Demak, o ko'p suv, o az suv. Ama hada ma zarana fi hadhihi al-mas'alati min sabab ikhtilaf an-nas fiha wa tarjih aqwalihim fiha. Biz mustaqil qilib yetgan natijamiz shu. Wa law wadadna law an salakna fi kulli mas'alatin hadha al-maslak. Mushunda tafsili udan to'xtalib cho'nqir tadqiq qilib mangan bo'lsa yaxshi edi. Lakin ra'yina nada yaqtadi tawlan bu bak uzrab ketkidak. Wa rubbama aqa az-zaman anhu. Kitibimni
Çizemme öyle geçip kalışım mümkün. Şuna aldırap. Ve ennel ahvata ve enne ummel garat el-evvel lezi kasadna. Şu en yaxşısı ayağa çıkış için biz dastlabda bayon qilgan maqsadni ko'zlab mayli. Ya'ni biz cho'ng masalalarni bak tafsilotlarga kirib ketmaylar. Andan ulamoning ixtilof sabablarini bayon qilib o'tib ketaverlar. Fa in yassarallohu ta'ala fihi va kan lana infisahun min al-umr. Alloh taolo qulaylashtirib bizning umrimizda yana bir barakat berib qolsa, inshaalloh bu tafsiliy to'xtalishni qilib o'tamiz inshaalloh. Aqay to'sab qo'ydi degan. Muavvaq. To'salg'olab qoldi degan. Zaman ondan to'sab qo'ydi degan. Bu masala haqiqatan bek jinski masala ekan shundami? Ular nishada bek to'xtatdi. 5 hadisi var ekan bu yerda. Seyyidisliğimi 5-6'sı var. Her hadisini okuyan çağda zaten mındaki dep kalır. Kim yana bir hadis kelgen yana mındaki dep kalır. Ma şu en ahırda tercih kılınmaz mı mesela? İmam Malik'nin şu deslep karışı var o. Şu sübütünü özgetmese pakiz bulaverdi o. Bu karışını zaten hazır ulemalarımız tercih kılıyordu. Hatta öz vaktida İmam Şafii'ninki şagirdlerinden mi şu mezhepteki ulemalarının köpüncüsü şu mezhepini ele alır. Hatta İmam Gazali İhya Ulumuddin'da bizden imamımızdan vazifemiz aslında şu İmam Malik'in vazifesi karışı boğaz iken de ümit kılganda da İmam Gazali'nin şu nimeni tercih kılarlar. Mesela rengini özgertirse ya ki tamını özgertirse. Ya fırkını özgertirse. Demek ki mesela adır bizden hammamda halada bir su yap koyduğun çok tun var. Bunun hem de ya kişi kalı çırptı falanı manda kıldı da çıktı mesela. Biz çırp qarab baqdan, su qısıgan ahol duğandı bu. Ve qarab baqsaq, hiç qanda o su özgergendek bir nim bomban ekan. İşletirsek buldu. Ama anda su bu anda su qısıga yaldı şunda. Ağırda su kanriyada. Aç onu töküp plan. Yani bir qaçılab qo'ymas buldu xalas. Ay saat qo'ygan bo'lsa, yoki tartasak ağzımızı bir narsa tetsa, ya fıraq paydo bo'lsa, o chaqda biz olmaymiz. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك